Nima bo'ldi, o'rta, bo'lib qoldimi? Ha, bo'ldi, o'rta. O'rta, mana buni olib Yo'q, qo'yasan. yo'q, olmayman, o'rta. Ol mana buni, o'rta. To'xta, ozida chop kelaman. Man roziman, o'rtoq. Bolalaringni narsa olib borasan. Bo'pti, gaplashamiz. O'rta, tinchlik, nima chaqirding? O'rtoq, kelinni shundoq onasini uyiga tashlab qo'y. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Boshqa xizmat yo'qmi menga? Nima orqani ko'rsating, oynani yopib qo'yasan? Endi sani ayoling menga nomahram, nomahram ko'zim tushmasin deyapman. Sen hamma narsani oldingmi? Iya, Shokir, hovliqqa O'rtoq, ketyapsan. keyin gaplashamiz. Onam mazalar yo'q edi. Tak to'xtatib kelmasin, bo'lmaydi hozir. Voy, menga qara, to'xta. Men mashinani o'tirib, tush mashinadan. Bor, mana O'rtoq. mashinamda olib borib kelasan. Buloqa tez-tez. Qara onangga. Ha, tinchlikmi, nega kirmading? O'rtoq, so'ragani ham yo'q. Mashinamni oxirgi oy edi. Olib qo'yaman deyapti. Arendam berolmayman. 200 berib turgin, iltimos. Xo'p, o'rtoq, mana. Rahmat, o'rtoq, tezda qaytaraman. Xo'p, gaplashamiz. Tinchlikmi? Nima qovog'ingdan qor yog'yapti? O'sha kuni mashinangizni berib yuboruvdingiz. Bugun pul berib yubordingiz. Uyimizni ham berib yuboring. Bor budimizni berib yuboring, nima qilasiz? Do'stingizni kafilligini olganmisiz? Menga qara, xotin, o'lganda to'rtini san ko'tarasanmi? Hattoki sen menga nomahram bo'lib qolasan. U mani qiyomatli do'stim, tovutimni ko'taradi. O'rtog'im bilan mani o'rtamga suvchilik tushirmagan. Tur o'rningdan, bor ishingni qil. Menga qaranglar, o'rtoqlar, mana shunaqa qiyomatli do'stlarimiz bor, ana o'shalarga tarqatib qo'yamiz videoni. Rahmat. Qayda bo'lsam hamki bo'lgin sog'u omon.